Til har bir millatning ulkan boyligi va bebaho mulki hisoblanadi. Har bir xalq, har bir elat o'zi hurmat va ehtirom qiladigan tiliga ega. Tilda shu xalq elatning tarixi va madaniyati aks etadi. Til har bir millat o'zligining ajralmas belgisidir. Ona tilimiz milliy o'zligimizdir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida davlat tilining maqomi huquqiy jihatdan mustahkamlab qo'yilgan. Shu tariqa o'zbek tili mustaqil davlatimizning bayrog'i, gerbi, madhiyasi qatorida turadigan, qonun yo'li bilan himoya qilinadigan muqaddas davlat ramziga aylandi. Vatanimiz mustaqilligining ma'naviy asoslarini mustahkamlash, xalqimiz avvalo yosh avlodni milliy qadriyatlarimizga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalashda o'zbek tilining ahamiyati tobora ortib borayotir. Yurtimiz bo'ylab bayram shodiyonalari kezmoqda. Ha, ona tilimiz har birimizga jon kabi aziz va yaqin. Ko'nglimizga surur va cheksiz baxt bag'ishlaydi. Shu munosabat bilan 7-chi umumta'lim maktabimizda bugun ona tili va adabiyot fan o'qituvchilari hamkorligida tariximsan, taqdirimsan, kelajagimsan, ona tilim mavzusida adabiy musiqiy kecha bo'lib o'tmoqda. Asosiy maqsadimiz kechamizdan o'quvchilarimizda ona tilimizga bo'lgan muhabbatni, ona tilimizga bo'lgan mehr muhabbatni, tilimizga mukammal o'rganishga, o'zlikni anglashga, qadriyatlarni e'zozlashga o'rgatish. Ona tili millat ma'naviyatining ko'zgusi ekanligini e'tirof etishdan iboratdir. Til millat faxri, til millat ruhidir. Biz o'z tilimiz bilan faxrlanamiz, tilimizni sofligi va uning rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shamiz. Til millatning bebaho boyligi, faxri, shunday ekan, uning sofligi, ravonligi va rivoji uchun har birimiz o'z hissamizni qo'shmoqimiz lozimligini aslo unutmasligimiz kerak. Bugungi tadbirimizda ham aynan mana shu jihatlarga e'tibor berib o'tdik. Davlatimiz rahbari tomonidan 2019 yil 21 oktyabr kuni o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeini tubdan oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Unga binoan 21 oktyabr sanasi yurtimizda o'zbek tili bayrami kuni deb belgilandi. Bugun yurtimizning barcha joylarida bo'lgani kabi Buxoro shahridagi 7-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabida ham o'zbek tili bayrami kuniga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Shuningdek, tadbirda o'quvchilarning o'zbek tili bo'yicha savodxonligi darajasini aniqlash maqsadida turli qiziqarli viktorina, o'yinlar hamda sherxonlik tadbirlari ham bo'lib o'tdi. Darhaqiqat, til bayramiga bag'ishlangan adabiy ma'rifiy kechalarning o'tkazilishi yoshlarning qalbida ona tilimizga muhabbat, milliy va jahon adabiyotini teran nigoh bilan o'qishga qiziqish uyg'otish, kitobxonlik madaniyatini oshirishda muhim o'rin tutadi.